Yo'q, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan har doimdek Alfa. Bugungi videomiz mani семья m bilan, mani семья m emas, endi o'rtog'im семья si. Endi bu семья ni ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Ha, bu o'rtog'imni mashinalari. Легендарский mashina. Oy oy oy, mashinachalarni bay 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 bay. Просто bu семья легенда boru. Короче, mana lider gatoyman. Ne mashinalar ko'rib chiqamiz. Hozir hammasini yo'qotib. Bilet. Yeah. Hozir mashinalarni ko'rib chiqamiz birgalikda. Ana endi mashinalarni ko'rib chiqamiz. Bu Mercedes, ya'ni Gelik. Buni hamma biladi. Bu davlat narxiga 20 million. Fonar o'chib yonadi. Buniki oq o'chib yonadi. Buniki nomi esimda yo'q. Bu ham Gelik. Buni ham nomi esimda yo'q. Bu 20 million. Menimcha bu 7 million. Bu 7 million. Bu 200 mingmi, 300 ming shunday turadi. Oilamiz mana bu kazino tomonga joylashgan. Sizlar bilan har doimdek Alfa. Bugungi videomiz tugadi. Chavo.